Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun haftaning yakshanba kuni biz hozir mana Farg'ona mashina bozoriga ham yetib keldik va bu yerdan chiroyli qilib uch qismdan iborat videorolikni Sardor ikkalamiz tayyorlab chiqdik. Do'stlar, bundan bir necha soat avval Andijon mashina bozoriga ham borganmiz va Andijon mashina bozoridan bir soatga yaqin bo'lgan videorolikni e'tiboringizga havola etganmiz. Agar ko'rmagan bo'lsangiz, o'ting va ko'ring. Albatta, videoroliklarimiz yoqsa like bosing, kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, har ikkala kanalimizga, ya'ni O'z mashina bozor va Oddiy savdosi kanallariga obuna bo'lishni unutmang. Farg'ona mashina bozoridan O'z mashina bozori kanaliga ham bir qismdan iborat videorolikni Sardor ikkalamiz taqdim etamiz. Shunda ekan, Farg'ona mashina bozoridan Oddiy savdosi kanalida ko'rmagan videoroliklaringizni, avtomashinalaringizni albatta O'z mashina bozori kanalida ham ko'rishingiz mumkin. Yana bir bora ta'kidlab o'taman, bugun sizlarga 3 qismdan iborat videorolikni taqdim etamiz. Andijon mashina bozori soat 9:30 da joylaganmiz. Hozir esa mana Farg'ona mashina bozorining birinchi qismi, ikkinchi qismini O'z mashina bozor kanalida ko'rishingiz mumkin. U kanalimizga ham o'ting, videorolik yoqsa albatta like bosing. Qolaversa ertaga Xudo xohlasa haftani dushanba kuni yana ikki qismdan iborat videorolikni Farg'ona mashina bozoridan ko'rishingiz mumkin. Albatta. Bizdan uzoq ketmang. Biz boshladik. Marhamat. Xolasa turursin. Demak, 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 kraskalari qanaqa dedik? Endi ichiga o'tmagan, poni bo'lgan. Ichiga o'tmagan, demak, shilingan. Shilingan. Xo'p. Aka, 1 minut tushib turasizmi? Tashqari poni bo'lgan, bo'ldi, yopamiz, 1 minut tursa bo'ldi, xo'p. Ichiga o'tmagan, suyla buta, asosiysi Sons gibrid, akkumulyator yo'q emas, gidravlika rul, prosyo emas. Metan, temirmi yo'qmi? Temir metan, 2015. Bo'ldi, yopdik. Xo'p bo'ladi, hozir ko'rsatamiz. Hadoylar qanaqa ekan mashinani? Hadoy zo'r, balon yaxshi. Xo'p bo'ladi, mana ko'rsatamiz. Mexanika. Mercedesdan qilingan ekan, xo'p. Yaxshi. Polik bor. Qancha yurdi? 248 ming. O'zini Audi sistemasi. Ana. Demak, ichkarilar yaxshi, rasvot qilinmaydi. Bitta bosib o'ramiz. Bizga ochib ketdi o'zi. Yopilib qolmasin. Demak, 100 sali temir metani va hozir mana shuni shumka bo'lganmi, ushlab turing aka, 1 minut. Ana. Shumka va zapas balon. Holat yaxshi. Bo'ldi, damkrat kulchi bor. Dokument qanaqa aka? Xo'p, endi yo'lida qilib aytaveramiz, tezroq sotib o'ramiz. Nech pul? 2,5 ming kami bor. Keyin qancha pul, qancha muddatga qolyapti? Ozgina ichib-ichib qo'yamiz, 30 million. 30 million bankda krediti bor. 2 yil muddatga. Xo'p bo'ladi. Naqd puli borga 5,5 dan jicha o'tib ham beramiz, sitir sanaydiganga. Agar xolasa, xoluvchilar bo'lsa 2,5 mingdan o'tib beramizda, keyin 30 million qolyapti bankda. 2 yil muddatga. Xo'p bo'ladi. Raqamni aytsak bo'ldi. 93 kodi bilan. Ya 91 lik. Ye, adashib bo'lmaylik. 91 kodi bilan. 651. 48. 77. Xo'p bo'ladi. Akalar bozoringizdan bersin, charchamanglar. Nexia 2 so'ragan obunachilar uchun Nexia 2 2013-yilda ishlab chiqarilgan, 3ta joyda petno bor deyapmiz. Qatlar endi u aka? Kapot va 2ta qanot. Xo'p, Sons gibrid. Ichiga o'tmagan deyapsiz-a? Udar yo'q, petno. Xo'p, demak, Sons gibrid motor ochildimi yo'qmi? Yo'q. Rasxoti? Yo'q. Yo'q, Atlant. Atlanta akkumulyator, rul gidravlika, metan qo'yilibdi, temirmi yo'qmi? Temir metan. Xo'p, mana yaqindan ko'rsatib qo'yamiz. 2013. Xo'p. Yopdik. Zoradan ko'rsatamiz. Chiroyliroq qilib ko'rsatish uchun, ko'rinish uchun. Hadoylari qanaqa ekan mashinani? Balonlari yaxshi. Qancha yuribdi? 170. Dokument qanaqa? Mexanika. Xo'p. Chixoli, poligi, avtomashina 170 ming yuribdi. O'zining sistemasi zavodskoy. Mana yomon mas. Nexia 2 so'raganlar uchun Nexia 2.
metan, temir. Zapas pollar holati yaxshi, ayrilmagan, o'zini mana germetikasi bilan zavodsiz qo'y. Damkrat kulch. Dokument o'zimizda deyildi. Endi akabetga chiqsa maqsad sotish, kimdirlar qimmat aytadi, sota olmaydi. Qimmat etsak, na aytdi, na betta sotamiz. Shuning uchun yo'lda qilib aytamiz, tezroq o'tkazdiramiz. Xaridor bor, naqsa nedi? Qancha qilib beramiz? Yo'lda qilib aytaverasiz. Qancha? 5600 lar atrofida. Juchi o'tib beramiz. Ozmos, telefon qilsa xaridor bilan gaplashamiz. Varianti bormi yo'qmi? Yo'q, varianti. 5600 kam bor, 2013 kraskasini aytdik, 3 ta joyda petno bor, 170 ming yurgan, 100 tali temir metan. Balolla yaxshi. Avtomashinaga nimarasi o't qilamiz? Gaz qo'yamiz, minamiz, yuraveramiz. Bo'ldi, 5600 kam bor sizlarga. Meksikka. Raqamni ayting bo'ldi. 91 kodi bilan 655 4655. Aka bozor desin. Do'stlar, Nexi 2 so'raganlar uchun Nexi 2 2014-yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi o'ng tomonda oldi eshikda bor ekan, ichiga o'tmagan ekan. Mana Nexi 2. Baholasa atdi, bunaqasi bor ekan, bu unaqa deyilmaydi, sal eğilgan ekan xolos. Demak 1.6 простой гидравлика, аккумулятор yangi, gazlashgan, metan temir bo'lishi kerak. Hozir o'tib ko'rsataman, suyakka o'tmagan deyildi. Mana bir zo'rona ko'rsatamiz. Meksika. Demak baloni yaxshi. Bitta balon yangi, Lasetti balon. To'rala balon yangi, Lasetti balon. Prosto gidravlika dedik. Chixoli poligi 1.6, xo'p, 180 ming adash qolmadiga? Yo'q. 180 ming avto sistemasi o'ziniki. Va mana bu yo'llarni ko'rsatamiz. Ochdik, ochdik, ochdik. Mana. Xo'l, aka, avtomashinaning nima chiqimi bor? Faqat chiqimi gaz quyadi, minadi. Gaz quyadi, minadi. Boshqa rasxati yo'q. Ha, bunga nima kerak, bilasizmi aka? 500 ortib bo'lar, kech qo'ynaki bir deb telefon. Yo'q, qo'yaverak, aka xon bo'latasizmi? Aka, mashina sotganlarda o'shani chiqib qo'ydiryapti. Demak, yo'lida qilib aytamiz, tezroq sotib o'ramiz. Siz qimmat pirishmassiz. 6000 beramiz. O'zi 6200 deb turgandik, lekin o'zimiz obunachilar bo'ladigan bo'lsa 6000 beramiz. 6000 dan o'tib beramiz. Xo'p. Variant ham qilib beramizmi yo'qmi? 15 kunga beraveramiz. Ha, 1 oygacha beraveramiz. Oxiri ozmos yetmagani kelishilaveradi. Telefon qilsin, 2014 180 ming yurgan, o'ng tomondagi oldi eshigida o'zida kraskasi bor, qolgan joyi toza, ustuni o'zi ichiga o'tmagan. Sizlarga kutib turibdi, 6000 kami bor. Raqamni ayting. 90 lik 363 82 68. Lasetti so'raganlar uchun Farg'ona mashina bozorida Lasetti'lar simidan ham oshib toshib ketdi. Oxirigacha ko'ring va like'ni bosing. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishingizni tavsiya etamiz. O'z mashina bozori hamda Vodiy savdosi kanali. 2005-yilda ishlab chiqarilgan Lasetti, kraska qanaqa? Kraska orqa eshik, orqa krilo. O'y tomoni, orqa eshik va orqa krilo. Belidan kelib solmaganmi? Suyi butunmi? Suyi butun. Xo'p, balon yaxshi. Hadoy qanaqa ekan? Hadoylar yaxshi. Hadoylar yaxshi. Xo'p. Dokumentchi? Dokument. O'z nomingiz yo? Davenista. Daveringiz. Xo'p, ushlab turamiz. Optromotor yangi qilindi, 5.5 millionga. Umuman motor qilmaydi, 2-3 yil yuraveradi demak. Xolasa 10 yilgacha yurishi mumkin. Gidravlik rol, akkumulyator yomonmiz, ABS tormoz, konditsioner yo'q. Konditsioner yo'q. Metan, temirmi, kapronmi? Temir. 100 tali temir metan. Bo'ldi. Mana. Bu tomondan ham ko'rsatamiz uzoqdan. Mana pulti, pulti bor. Balonni ko'rdingiz. Ochiq ekan, mashinamiz qancha yurdi? 507 ming. Mana bu yoqlari. Xo'p, chixoli va poligi yurgani 507 ming, adash qolmagansiz, qaytarib ham qo'ymagansiz. Yaxshi, 2005 degan yilini. 2005 dedingmi? Aha. 2005 dedik. Mamo masichkarlar. Mana sotqimas ekan. Bagaj.
davernisi deyildi. Xo'p, metan daha ko'rsatamiz. 100 salik obkatkasi bilan orqasini ham ushlab turasiz. Ochib ham olsangiz ham bo'lardi. Ana zapas balon, damkrat, pirchetka, kluch. Mabodo to'xtab qolsa, unaqasi ham bor ekan. O, malades. 6.5 ni o'tib beramiz. Naqd sanaydigonga 5.5 ga berib yuboramiz. Ha. 5.6 ning xaridorim borligi uchun aytyapman aka. Xo'p desiz, kechki paytga odam o'sha xaridorni o'ziga olib boraman, ko'rsataman. Ma'qul kelsa, manzilingizni olamiz, sirasi kelib olib ketaveramiz. Sotyapmiz. Sizga 5700 ga to'xtagan. 5800 ga berib yuborasiz. 5700 ga bermaysizmi? Bo'ldi. Mashinamizni nima chiqimi bor? Chiqimi yo'q, motor yangi qilindi. 1.5 ming kilometr tartib olishtirib olamiz. Bo'ldi, xo'p. Variant qilib beramiz. Qilib beramizmi? Ozmoz yetmasa pichimichiga bir oy nari berga berilaveradi. Kamchiligini xaridorni o'zi bilan pishitaveramiz. Raqam aytsangiz bo'ldi. 5700 ga berib olyapmiz. Oxiri 5700. Ha, bo'pti, 5800. Akamga ham 100 so'm qolsa hech bo'lmasa. Raqamni ayting. 91 kodi bilan 111 97 90. Mana sizlarga Nexia'ning bahosiga 5800 so'mga Lacetti. Sağ bo'ling. YouTube, demak, 2006-yilda ishlab chiqarilgan 2-paysadagi salnoy rangdagi Lacetti avtomashinasi bilan tanishib chiqamiz. Kraskalari kapot va qanot. Eshik, o'ng tomon eshik. Oldi eshik, orqa eshik. Oldi eshik. Ichiga o'tganmi yo'qmi? Ichiga o'tmagan. Udari yo'q. Xo'p, motor rasxoti? Motor rasxoti yo'q. Rasxot qilinmaydi, rol gidravlika, Atlanta akkumulyator, temir metanmi yo kapronmi? Temir metan. Xo'p. E, qani buni konditsioner yo'q-ku? Olib qo'yilgan ekan. Xo'p, metan bor deyildi. Ishlaydimi? Turkani qo'ysa ishlaydi. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Metanni temir dedik, 2006. Mashinamiz qancha yurdi? 340 ming. Xo'p. Balonlar yaxshi, to'ralar baloni ham, ha? Bo'ldi. Mana 82 dedik, mexanika, orqasini ochib qo'yamiz. Chexoli bor, yaxshi, Lelionim polik bo'lingan. 340 ming dedingmi? 340 ming. Xo'p, mana bu yoqlar. Kim bu? Rahmatilla akamizmi? O'chirib qo'yilik. Ashula eshitgani hozircha vaqt yo'q. Ana. 2006-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti. Dokument qanaqa, o'zingizdami yo generalmi? O'z nomingizda. Xo'p, tirichlik emas. Xolasa generalni, xolasa o'tkazib olsin. Variant-variant kan gaplashib o'ram. O, malades, zo'r bo'lay ekan aka. Nech pul deyapmiz? O'zi umumiy bahosi? 6.5 dan o'tib beramiz. Savdo bo'ldimi yo'qmi? Savdo bo'lgani yo'q. Savdo bo'lgani yo'q. Ozmoz o'tib beramiz 6.5 dan. Qancha pul borga, qancha muddatgacha beramiz? 3000 4000 pul bo'lsa, qolganini variantni yoki bankni beramiz. Ha, variant ham qilib beraveramiz, a? U ham bo'laveradi 3000 pul borga. Va ustiga pul qo'shiladimi yo'qmi? Qancha qo'shiladi? Ozmoz, ko'p emas, ozmoz qo'shiladi. Bo'ldi. 3000 pul borga mana 6 oygacha, 1 yilgacha. 6 oyga. 6 oygacha variant bor Lacetti 3000 pul borga. Raqamingiz aytsiz bo'ldi. 93 kodi bilan 640 10 10 16. Qayerdansizlar? Shaharda o'zidan bozor bersin. Nexia 3 so'raganlar uchun Nexia 3 2018-yilda ishlab chiqarilgan, pozitsiyasi 2, polni navrot qilingan, birgalikda tanishib chiqamiz. Kraska toza aka. Kraska toza. Konditsioner 82 dedik. Xo'p, metan, 4-inch pokoleniya metan bor, ABS, Atlant, gidravlika, reduktor. Gazlashgan xullas. Ana bu tomonni uzoqroqdan ko'rsatib qo'ydik. 2018-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3. Ana. Sakadiski qimmatligidan balonlar yaxshi, pult bor, mejgar pult. Aka qancha yurdimi? 34 ming, xo'p, 34 ming Mercedes ruldan. Chexoli bor, gazon polik. Polikni ham qimmatidan, zo'ridan. Mana pastlar 34 ming yurgan dedik, Nexia 3 so'raganlar uchun. Video registrator bor, xo'p.
Demak, pul nog'rot qilingan avtomashinani holati yaxshi. Mana faralari. Mana. Zadniy kamera. 90 tali metan. Qani, ana zapas tushmagan, yangi. Kulislagacha bor. Aka, keling, nech pul deyapsiz aka buni? 9.5 dan o'tib beramiz. Varianti bormi yo'qmi aka? Varianti. 4000, 5000, 6000 puli borga beriladimi? Varianti yo'qmi? Variant yo'q. Mobodo ozmoz yetmasa unga kelishilaveradi. Bo'ldi. 9.5 kam bor Nexia 3 2018 36000 yurgan kraska toza ikkinchi paysadagi pol navrat qilingan Nexia 3. 9.5 kam bor. Dokumenti o'zingizlardami aka? Raqamni aytib bering. Generalnikdamisizlar? Raqamni aytib bersangiz bo'ldi. O'z raqamingizni aytib bering. Ha? Telefon raqami. 90 90 90lik 165 0078 to'g'ri aytdimmi? Sog' bo'ling. Epika so'raganlar uchun 2008-yilda ishlab chiqarilgan mayda chuyda petnolar bor, kattalar yo'q. 2008 bo'ldi, xo'p, qora svetdagi Epika. Xo'p, balonlarining holati yaxshi. Yangi emas u, yangiroq. Aka, bu motor alyuminiy chugunli qanaqasi? Chugunli. Chugunli bo'ldi, xo'p, konditsioner bor, albatta. Metan yo'qmi? Metan yo'q. Xo'p, enerji akkumulyator. Motor rasxoti? Yo'q. Rasxot yo'q. ABS bo'lish kerak. ABS mana shu 200 ming yurgan. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Suyuklar butun asosiysi. Suyuklar butun. Mayda chuyda petnolar bor dedilar. Mana Epika so'raganlar uchun Epika 200 ming bo'lsa, yoqdan o'tib ko'rsatsa yaxshi bo'ladi. Balonni ko'rsatdim. Mana lyuk. Avtomat korobka. Ha? Sidigondan gazon polik yaxshi. Mana bu yoqni ochib qo'ydik. Mexanika 200 ming dedik. Avtomat. Xo'p, video registrator bor. Molodes. Orqa unaqalarni ruxsat olinganmish qilib qoritilib qo'yilibdi. Orqa ochligi. Aka, dokument qanaqa bunda? Generalni yo o'zingizlarda. Xolisi o'tkazib olsin. Xolisa generalni. Benzin do'zda ekan, do'stlar, qaranglar. Ana, chotki. Endi akibetga chiqishdan maqsad sotish, yo'lida qilib, qimmat aytmasin, yo'lda qilib aytsak tezroq sotib turamiz. 8 dan o'tib beramiz. Variant bormi yo'qmi? Yo'q. Variant yo'q, bo'ldi. Savdo bo'ldimi aka bu? Endi kelindi birinchi bozor. Bo'ldi. 8000 kam bor sizlarga Epika. Aka, mashinaning nima rasxoti bor? Chiqimi yo'q. Op minadi, benzinni qo'yadi, yuraveradi. Bo'ldi, raqamni aytib bering. 99 490 398 92 07. Qadirdonlar, 2018-yilda ishlab chiqarilgan kraska toza aka bu. Paysi 2 mi 1 mi? Metan qo'yilmagan. Qo'yilganmi? Metan qo'yilibdi. Xo'p, mana qancha yurdi aka bu? 90 ming yurgan ekan. Yurgani 90 ming. Xo'p, pozitsiya 1, birinchi pozitsiya. Xo'p, chexoli yo'q, poligi yo'q. Yaxshi, mana oldini, orqasini ham ochdim. Mana ko'rsatdi orqalarini ham. Salafalarda turibdi, 90 ming yurgan. Gentra so'raganlar uchun Gentra. Mana do'stlar. Kraska toza deyildi. Xo'p, demak, qani ko'rsataylikchi. Konditsioner 18 bo'lsa motor ochilmagan, Atlant gidravlika, ABS, metan, temir. Mana shu yerdan bitta qatirib qo'yamiz, ko'rib olasizlar. Ana Gentra so'raganlar uchun, demak, mana shu yerda ham sekin o'tib ko'rsatamiz. Ana Ravon emblemasida chiqqan ekan. 100 sali temir metan. Ana zapasi. Siladanmidi? Yo'q, yozib o'tiryapti. Ho, aka.
Aka bu birinchi nech pul bu jentri? 11 dan kami bor. Buni yili nechchi edi? Buni 11 ming kami bor aka. Variant ham qilib beruvar ekanlar. Bu 18 ekan. Buni ham yili 2018, pozitsiyasi 2. Hozir ko'rsatamiz. Mana 3 ekan, 2 emas, 3. Adashib qoldim do'stlar, uzr mana. Ha, yangi. Xo'p, putti bor. Qirg'oqlar unaqa bo'lgan oynaklar, yonboshlari. 3-chi pozitsiyadagi avtomat korobkaligi. Ha. Mana qoraytirilgan oynaklar polik tashlangan. Avtomat korobka. Xo'p, yurgani 50 ming yuribdi. Video registrator. Lyuk. Mana orqalari. Xullas, salon aloq darajada 2-chi pozitsiya, video registrator. Orqasini ham ko'rsatamiz. 3-chi pozitsiya. Video registrator bor dedik, mana zadniy kamerasi bilan. O'x, raqamlarni qaranglar, 555. Shikalat u. Ana. Zapas, tankrat, kulish, hamma narsa bor. Mana 2018 50 ming yurgan kraska toza, metan bor. Tankrat, kulish, hamma narsa. Aka buni nech pul deyapmiz? Aka bu jentra nech pul aka? 13,5 kami bor. Varianti bormi yo'qmi? Yo'q. Naqdki. Xo'p bo'l, mali bu nech pul? Yili nechchi? 13. Kraska? Toza? Xo'p, qancha yurdi aka bu? Pozitsiyasi 2 mi bu? 3. Xo'p, bo'ladi, pozitsiya 3 ekan. Yilini aytdik, yurganini hozir ko'rsataman. Mana. Yurgani 144 ming yuribdi bu. Mana. Xo'p, 144 ming. Salafalar bilan turibdi. Ortasini ochib ko'rsatamiz. Ana bu akalar. So'ramadi, meni so'rab ko'raman hozir o'tib. Malibu so'raganlar uchun Malibu 2013. Ana 100 talik obkatkasi bilan pokoleniya, 4-chi pokoleniya. Zapasi turibdi. Aka buni nech pul deyapmiz? Aka mali buni nech pul bu? 16 ming kami bor. 16 ming kami bor, 12 ming kami bor. 18 50 ming yurgan kraska toza, 3-chi pozitsiya, unisi 18, uni yurgani 90 ming. Uni qancha dedik? 1-chi jentrani aka? 1-chi jentrani nech pul dedik? Bo'ldi, xo'p, raqamni bilasizmi? Raqamni aytib bering, bo'ldi. Telefonmi? Ha, telefon raqami. 90 lik kodi bilan 536 224. Mana bitta mali bu, ikkita Gentra sizlarni kutib turibdi Farg'ona mashina bozorida. Tracker so'raganlar uchun va nihoyat trackerni ham so'nggi qilish boshladik. Juda ham anchadan buyon. Assalomu alaykum. Tracker chiqarmagandik, mana bugun chiqarmoqdamiz. 2019 kraska toza. Xo'p, benzinni o'zi. Mana balonlari. Demak, avtomat chixoli poliga qilingan, 10 ming yurilgan deyildi. Sensorli. Avtomat dedik, xo'p. U nosvoy bor ekan. Mashina yaqinroqda ko'rsatib beraman mana. Yaxshi. Xo'p. Demak, topilmadi. Balon. Ular o'zi zavodskoy bo'ladi anular ha aka? Qaysi? Kameralari. Ha, zani kameralar. Endi to'xtang, zapas bor-a? Mashinadami? Ha, zapas. Bo'ldi. Qani aka, buni nech pul deyaptilar aka? 18 mingdan chiqib beraman. Buni nech pul deyapmiz? 20 mingdan o'tib beramiz. Variant qilib beramiz.
Misol uchun bir 10, 12 puli borlarga beraveramiz. 15 ming puli borga qancha 1 yil 2 yil. Telefon qilsa kamchiligini gaplashaveramiz. 1 yilga berilaveradi. 12 ming puli borga mana sizlarga 2019 yap yangi avtomat korobkali tracker. 9 ming yurgan, 10 ming deyapti, bo'ldi. Keling endi raqamni aytib bersangiz bo'ldi. 91 kodi bilan 126 66 00. Sog' bo'lib salomat bo'lasiz. Dokument o'zingizda. Sog' bo'ling. Qadrdonlar, bizga maxsus ravishda aynan mana shu rangdagi Spark avtomashinasi zakaz bo'lgan edi. Mana zakazlaringizga binoan va nihoyat topdik. 2015-yilda ishlab chiqarilgan, ikkinchi pozitsiyadagi Spark bilan tanishib chiqamiz. Ochilmayapti-da. Qatib qolganmi? Bo'ldi. Xo'p, 15 dedik-a? 15 ABS gidravlika, konditsioner. Yopamiz aka, turursin. Metan yo'qmi aka? Benzin 9 ekan, ha? Xo'p, akkumulyator yap yangi. 2015 bo'lsa, motor ochilmagan bo'lishi kerak. Kraskani 90 dedik, pozitsiyani 2 dedik. Yurgani qancha aka? Yurgani 36 ming aka. 36 ming? Uzi ko'p yurmayapti. Ha, balonlarni ko'ringlar. Zavodda balon o'ziniki bilan turibdi. Pult qo'yib beramiz. Zo'rdan qo'yman beraveramiz. Pulti ham bor, mejikar pult. Xo'p. Avtomashina 36 ming yuribdi. Mana bu yoqlar mexanika, pozitsiyani 2 dedik. Chexol to'qilmaga o'zida turibdi, polik bor lekin. Yaxshi, 2 airbag, o'zining adli sistemasi, holatlar. Moyka qilinmasdan olib chiqilibdi. Mana. Yuvishmabdi. Yuvsa yana ham bir chiroyli bo'lib turadi. O'zlar nomlarda ekan. Metan qo'yilmagandi dekman. Zapas balonini ko'rsatib qo'yamiz, ana zapasi turibdi. O'zida. Aka yo'lda qilib aytaveramiz, xudo xolasa tezroq sotaveramiz. Nech pul? Xudo xolasa buni 6 yarimdan tushib beramiz. Kami bor. 2015 36 ming yurgan kraska toza, hali metan qo'yilmagan. 6 yarimdan o'tib beramiz. Opa minganda buni xolasi mingan. Bo'ldi, tushunali. Aka, bu birinchi bozor yoki ikkinchi bozor? Qaysi biri? Birinchi bozor. Birinchi bozor. Demak, hozir soat 7 bo'lib bo'lgani yo'q, unaqa qilingani yo'q ekan. Xo'p. Narx qilingani yo'q. Birinchi bozor. 6.5 ga variant qilib beramizmi yo'qmi aka? Qarang, taxminan bir 4.5 5 puli bo'lsa, ozmoz yetmasa bir oy nari beriga beriladimi yo'qmi? Beriveraveramiz. Unga beriladi. Katta summa uzoq muddatga berilmaydi. Xo'p bo'ladi. 6.5 ga borsiga 2015 36 ming yurgan egasidan Spark. Raqamni aytib bersangiz bo'ldi. Raqam. Telefon raqami. 90lik kodi bilan 581 0991. Qayerdan sizlarki? Oltariqdan. Oltariqdan. Sog' bo'linglar. Spark so'raga obunachilarimiz uchun 2014-yilda ishlab chiqarilgan kraska bitta qanotda bo'ldi, o'ng tomonda. O'ng tomonda. Xo'p, 2014. Pozitsiyasi 2000 buni aka. Birinchi pozitsiya. Birinchi pozitsiya metan bor ekan, gazlashgan, gidravlika, konditsioner yo'q, birinchi pozitsiya bo'lgan. Nima? Motor ochilganmi yo'qmi? Yo'q, ochilmagan. Xo'p, rasxoti bo'lmasa kerak. Yo'q. Bitta qanotni ichiga o'tmaganmi aka? Yo'q. Ular o'tmagani. Xo'p. 2014 o'ng tomondagi qanotda kraska bor, qolgan joy toza, balonlarning holati yaxshi. Avtomashinamiz qancha yurdi? 120. Xo'p, 120 ming. Mana rusnoy birinchi pozitsiya. Chexolda hali to'qilmayapti, lekin polik bor. Lelonning poliklar qilingan. 120 ming yurgan. Ichki holatlar yaxshi. Demak, mana Spark so'raganlar uchun Spark. 2014. Aka, dokument qanaqa, o'zingizlardami? Yo, generallikmi? Generallikda. Xo'p, 65 tali metan, zapas ham bormi? Zapas yo'q ekan. Yo'q ekan. Yo'q ekan, mayli. Lekin o'zining balonlari yaxshi. Xo'p, aka, nech pul deyapsiz aka o'zi? 5.5 ming. 5.5 mingdan o'tib beramiz. Variant ham qilib beramizmi yo'qmi? Qarang, bir 3 ming puli bor. 3-4 oygacha beramizmi?
Naqdga. Xo'p bo'ladi. 5.5 ming kam bor, 2014, 128 ming dedi-ku. O'ng qanotda ozgincha kraskasi bor ekan. Bo'ldi. Savdo bo'ldimi aka bu? Yo'q, savdo bo'lgan yo'q, birinchi bozor. Raqamingizni aytib bersangiz bo'ldi aka. Oybek. Oybek. Nechilik kod? 90'li 580 75 35. 580 ha? Mayli, akalar bozoringizdan versin. Spark so'raganlar uchun yana bitta Spark 2016-yilda ishlab chiqarilgan, ikkinchi paysadagi kraskasi toza. Birgalikda tanishib chiqamiz. Sakadiska ko'rib turibsiz. Holatlar a'lo darajada mashinani. Balondan boshladik. Balonlari yap-yangi. Diskalar. Hop. Oh. Demak, ABS bor, 2016, paysi 2. ABS tormoz, gidravlika, kondisioner, gazlashgan, motor ochilmagan. Qancha yurdi aka o'zi mashina? 65. Aka, mana shuni bunday qilib qo'yasizmi? Yopishga yordam berib olasan, mana bunday. Yop qo'yaverasiz. 65 ming yurdi xolos. Bo'ldi, xo'p, mana. Bu balonni ham ko'rsatib qo'yamiz. Sparkla yaxshi mashina baribir. Demak, chexollar to'qilibdi, poliklar bor ekan, avtomashina yurgani 65 ming, 2 airbag. Holatlar yaxshi. Mana. Ham bu yo'li mexanika. Bir uzoqdan ham ko'rsatamiz orqasidan. Mana. Metan bor, temir metan ha? Yo, temir metan. Temir metan. Xo'p, zapaschi, zapasam, zapasam bor. Aka, nechta pul deyapmiz buni? 7000 aka. 7000 dan o'tib beramiz, variant qilib beramiz. Bir oyga ozmoz yetmagani kelishilaveradi. Bo'ldi, xo'p. 7000 kam bor, 2016 65 ming yurgan kraska to'lsa, ikkinchi paysadagi Spark sizlarni kutib turibdi Farg'ona mashina bozorida. Aka, raqamingizni aytib bering. 91. 91 kodi bilan 652 3631. Assalomu alaykum. Aka qalaysiz? Charchamay 36 31. Aka qanchaga bermadinglar buni? Endi chiqdi mana. Birinchi bozor. Botdi, bozorni bersan aka, sog' bo'ling. Do'stlar, ko'proq yangiroq Sparklardan so'raganlar bor edi. Iltimos, sizlarga imdon. Mana yangiroq Spark 2018, pozitsiya 2 yevro ekan. Birgalikda tanishib chiqamiz. Egasidan ma'lumotni oldik. Esimizdan chiqib qolganlarni yana bir so'rab olaveramiz. Mana ko'rsatamiz, xudo xolasa, mana Spark. 2018 2 euro, kraska top toza. ABS, gidravlika, kondisioner, gazlashgan, reduktor, enerji. Motor 18 bo'lganda keyin ochilmagan bo'ladi. Kraska ham toza dedik. Mana shuni mana holatini bir ko'rib olinglar. Bo'ldi. Demak, mana. Aka yurgani qancha yub bo'ldi bu? 40 ming. Bo'ldi, xo'p. Xo'p, 40 ming yurgan ekan mana. 40 ming yurgan deyshyaptilar. 2 euro mexanika, 2 airbag bo'ladi albatta, euro bo'lgandan keyin, 2 bo'lgandan keyin hammasida bo'ladi. Chexol to'qilmagan, polik tashlangan, 40 ming yurgan dedik. Xo'p, orqa holatlarni ham ko'rib qo'yinglar. Mana. Zavodski uzun balonlari bilan turibdi. Aka, dokument qanaqa? O'zingizlarning nomingizda? Temir metan zapas balon yangi turibdi. Aka, qancha deyapmiz aka buni? 7000 dan o'tib beramiz. Varianti bormi yo'qmi? Ozmoz yetmasa qilib berilaveradi. Telefon qilsa xaridorlarni o'zlari bilan kamchiligini gaplashaveramiz. Demak, 7000 kami bor. Raqamingizni aytib bering aka, bo'ldi. 671. Nechilik? 91. 91 kodi bilan 671. 30. 30. 2 ta 30.
sağ bo'linglar. Matiz so'raganlar uchun Matiz avtomashinani ham sovg'a qilishni boshladik. 2009-yilda ishlab chiqarilgan, kraskalari 50%. So'yla butunmi aka? Strashni katta udar bo'lmaganmi? Xo'p, so'yla butun. Demak, metan. Motor rasxod bormi yo'qmi? Motor rasxod qilinadimi yo'qmi? Rasxod qilmasa ot turib minaveradi. Xo'p, so'ylani butun dedik. Atlant akkumulyator, gidravlika, motor rasxod bo'lmasa mana metan reduktor turibdi. Gazlashgan. To'rtta balon yangi. Xo'p, to'rala balon yangi. Hadoylari qanaqa mashinani? To'rala balon yangi. Xo'p. Hadoylar yaxshi, mejgar pult. Yana qujlanib qoldi-da buningiz. Mana. Xo'p. Nima deydi? Nomi ismiga kelmayapti. Mexanika. Chixoli poliga bor. Spark ruldan qo'yibdi. Yurgani 252,000 yurgani. O'zini avto sistemasi. Mana. Katta Pioneer kolonkalaridan bor ekan. O'zini avto sistemasi, lekin spark rul, chixol polik, mexanika. Hadoyni yaxshi dedi, to'rala balonni yangisidan qo'yib qo'yibdilar. Aka orqani ochmayapman-da. Mana bir o'ng tomondan ko'rsatamiz. Dokumenti o'z nomingizdami yoki davinizda yuribsizmi aka? Dokumentdan behisobat dokument. 30 lirading. Ana kolonkalari va 65 tali temir skochmasa. Obkadkasi bo'ladi. Aka keling endi. Menga chiqishda maqsad sotish. Qimmat aytmay yo'lida qilib aytsangiz, xudo xolisi kanal orqali sotuv yaxshi bo'lyapti. Nech pul? 3400 oxiri berib olamiz. O'tib bermaysizmi? Ozmos. Shtirik sanaydiganlarga, naqd sanaydiganlarga ozmos o'tib berasiz. 3400 ana. 2009 252,000 yurgan, 50% kraska, 65 tali metan. Xullas 3400 dan ozmos o'tib beriladi. Raqamni aytib bersangiz bo'ldi. Ko'p emas, xo'p. 97. 553. 555. 21. 92. Sog' bo'ling aka, bozorni bersin. 2006-yilda ishlab chiqarilgan, kraskalari qanaqa deding? 30% kraska. Xo'p. Matiz avtomashina 2006, motor rasxod. Motor yangi qilingan. Xo'p, metan bor. Rul gidravlika. Lyuks konditsioner. Xo'p, lyuks konditsioner, Atlant akkumulyator. Qani konditsioner yo'qmi? Lyuks konditsioner yo'q, konditsioner yo'q. Konditsioner yo'q. Bor, bor. Qani o'sha? Qochib turing. Yo'q, uchun ichkarida lyuks konditsioner. Ha, bo'ldi, xo'p. Mashinaga kelishyapti. Mana balonlar. Matiz so'raganlar uchun Matiz balonni holati yaxshi, hadoyi yaxshimi aka? Mashinamiz qancha yurdi? O'zim ko'rib olaman, qo'yavering. Mexanika, chixoli, poliga yurgani 120,000 deb ko'rsatyapti, audio sistemasi. Chixol poliga dedik. Ochildimi aka? Ochildimi aka? Yo, kalit ochish kerakmi? Mana hozir ko'rsatadilar. 30% kraska, 2006, 65 tali metan. Zapasi yo'q ekan aka? Zapasi yo'q. Xo'p, nech bilyapmiz? 3.5 dan o'tib beramiz, varianti ham qilib beramiz. Qancha 1.5 puli borga 6 oygacha beramizmi? Yo'q, na, variant emas, kredit oladi. Ha, bankda olib berilaveradi. Bo'ldi, xo'p. Mana sizlarga 3.5000 kam bor Matiz. Raqamingizni aytib bering aka. 91 kodi bilan. 130 77 25. Sog'. Qatasiz? Dokument o'zingizlardami? Marg'ilondan ekanlar, o'zlar nomlarda ekan. Sog' bo'ling. Matiz so'raganlar uchun yana bitta Matiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan, kraska toshni qanaqaligini aka bilmas ekanlar.
Bəli, məlumatların bilganımızı egəsək kəndi biz birəmiz. Demək, söylə bütündür xalqalı. Xoq, metan bor, rul gidravlikı, boldı, motor asxotu, bağımı yox mu? Yox, motor asxotu. 10 min uğradı. Yəngi motor qıvamaydı. Xoq, 2009 yedik kraskasını bilməsəyiz. Kəmaz bilən kəllə qoyuşma gəlini yəm bilməyəsiz, hə? Balonlar diyar qıratadik onlar. Yar qıratıp işini qıp getişibdi. Balonda xalatı yaxşı, yomunmaz. Demək, mexanika. Çixolda hala toqilmabdi, çixol yo'q ekan, polik tashlangan ekan, tagini ochib qo'ydik. Orqasini 297 ming yuribdi, o'zini Audi sistemasi. Xo'p. Demak, aka, mashinaning hadoylari yaxshimi yo'qmi? Yaxshi, zo'r aka. Hadoylari yaxshi, bemalol yuraveradi. Xo'p. Orqasini ochib berganmiz, ko'tarib olsangiz bo'ldi. Mana bir zo'rroqdan ko'rsatamiz. Oh, 75 talik bu, ha? Maladis, 65 talik emas, 75 talik. Zapasi yo'q ekan. Xo'p. Endi narx aytsak bo'ldi. 4 mingdan. Tez-tez aytasiz, arzon qilib aytasiz, tez-tez sotib yuboramiz. 4 mingdan tushib beradi. Ey, yangita boshqa baho aytdingiz. 3 ming nima deysizmi siz? 3 ming, 4 ming. 4 ming o'tib berasiz. Bo'ldi, variant qilib berasiz. Ha, variant bor. 1.5 ming, 2 ming puli borga, 6 oygacha, 1 yilgacha. 2 yilgacha. Gaplashamiz kesalar. Telefon qilishsin, ha? Xaridorlarda o'zlari bilan gaplashilaveradi. Bo'ldi, variant qilib yuborar ekan sizlarga 2009-yilda ishlab chiqilgan 4000 kami bor Matiz. Raqamni ayting. 99. 993. 2650. 2650. Dokument qanaqa dokument? Dokumentlari yaxshi. O'zingizlarda. Sog' bo'ling, bozorni bersin. Best Matiz so'raganlar uchun Best Matiz 2012-yilda ishlab chiqilgan kraskasini qanaqa dedik? Kraska toza. Kraska toza. Xo'p, Best Matiz. Egasidan so'ragan edilaring, egasidan mana ma'lumotlarni taqdim etamiz. Konditsioner bor, ishlaydi dedilar. Rul gidravlika, metanni qo'yibdilar. Motor, aka, motor rasxod bormi yo'qmi? Motor rasxod. Rasxod qilinmaydi. Suyi butunmi degan savolni bermay qo'ya qoling, chunki kraskani toza deyildi. Energiya akkumulyator motorga rasxod qilmas ekansiz, konditsioner ishlaydi. Ishlaydi. Xo'p. Best Matiz so'raganlar bor edi, iltimos sizlarga binoan maxsus ravishda Best Matiz. Xo'p. Pult bor. Pult bor, balonlar yangi. Shox. Ana. Xo'p, chixolni toqmabdi, Spark ruldan qo'yibdi, polik bor ekan, orqasini ham ochib qo'yganmiz. Qancha yurdi bu? Aka? 130 ming. 130 ming? Xo'p. Mana. Mana do'stlar, Best Matiz. Xo'p. Demak, mana metanni ham ko'rsatib qo'yaman, bo'ldi. Metan temir 65 talik. Zapasi bor ekan. Yangi ko'rindi. Sizlar ko'rmagan bo'lsa kerak, lekin yaxshi ekan. Zapasi bor. Mana Best Matiz. 2012. Aka, qancha deyapsiz buni? 4600 aka. O'tib beramiz. Birinchi bozor, ikkinchi bozor. Birinchisi. Hali savdo bo'lgani yo'q. Xo'p, bo'ladi. Demak, 4600 dan o'tib berar ekanmiz, birinchi bozor ekan. Variant qilib beramizmi yo'qmi? 500 dollar qilib bersak. Ha, oz-moz yetmagani, uzoq muddatga emas, berilaveradi. Xo'p, bo'ladi. Mana sizlarga 4600 kam bor Best Matiz. Aka, raqamingizni aytib bersiz bo'ldi. 99. 99 kodi bilan. 600. 0905. Aka, bozoringiz bersin. Damas birlar Farg'ona mashina bozorida xudo xohlasa ko'proq taqdim etishga harakat qilmoqdamiz. 2002-yilda ishlab chiqilgan ko'k svetdagi Damas avtomashinamiz. Kraskalar nech foiz qatdan qatgacha? 20% bor ekan. 20% udar bormi yo'qmi? Yo'q, udar. Suyilar butunmi? Butun. Motor rasxoti? 5 mingga yarim deb ketadi. Rasxot yo'q. Yo'q. Yangi qilish kerak emas. Mo'sida ovoz? Deyarli yo'q. Deyarli yo'q, lekin oz-moz bor. Oz-moz bor. Xo'p, ochiqni aytganimiz yaxshi, chunki oladigan odamni yonida uyalib qolmaslik kerak. Xo'p, chixoli bor, Lelioning poli qilinibdi.
2002 dediği bu yok adaşı kaptı etmeyi koyu kalanız. Audio sisteması işle yaptı mı? Yapmadı. Magnetofon işle yaptı mı? Ha işle yaptı. Bu yok da coreler turuştu. Hop balonlarda halatını yengide bu muydu? Eskemde bu muydu? Orta meyyarda. Musta az günce avaz değildi. Arkasını yama açıp koz atamız 2002 yeken. Kani? Açılmadı. Bütün hollas, bütün agen, yomanmaz. Maplan yem bir kursat büyülük çoklarını acıragen mi yok mu? Bana? Bana. Udar yok, suyu bütün. Hop. Şimdi bu zorlardan kursat koysak narkı ne ait uğramız? Ayki kança de yapmız? 1200 yaptı. Kama bor? Ha, bor. Birinci bozor, ikinci bozor? Birinci bozor. Hali savdo? Yok, bu yani yok. Naksan edigen, ahir baka kança gibi bir uğramız? Kardor bor? 3800 gibi bir uğramız. 3 yarım kı vermiyemiz mi? Yok. 3 yarım bulsa kardor bor, keçip et, telefon ulaşamız, yüzünü alıp gitmemiz. Yok, bolus 3800. Bolus 3800. Variant kı veremiz? Yok, var elde yok. Ozmoz yetmese bir oyna arı vergi berarımız. Ozmoz yetme yani ya, biçim içige, çütçütke yaplaşılıyor adı. Hardolle telefon okusun, kemçiliğini yaplaşalımız telefon orkali. Murat için telefonlar? 99. 99. 881. 881. 57-42. Kattan sile? Aeroport aradı. Dokument uzi ile de? Dokument, generalin davranış sorunuzda. Bolu, bozor ile mi yersin? Ota aradı, başlayalım. Sağ bol ile. Damas bir soru gelirler için 2004 yılda işlep çıkarılırken ok rengdeki Damas 1. Demek bunun kraskaları kanakı? Kraskalar suyunu yok mu? Ya ne şifayız var değil mi anda? Udarlığa yok mu iken? Cihaniz avtomaşinası uzak azı kitap kaldı. Kese koyu malumatlarına itadı. Orka böyle öyle yakışı. Musu'da avaz var mı yok mu? Musu'da avaz yok. Matur razıqotu? Yakışı hop. Demek çikol poliyle kalınıptı. Yurgani 420 4000 ko'rsatdi. Audio sistemi yo'q ekan. Zaryadnik turibdi. Holatlar yaxshi, ichki holat yomon emas. Musta ovozi yo'q deyildi. Ana metani Ruzoroqdan ko'rsatib, keyin taglarini ham ko'rsatib qo'yamiz. 2004 bo'lsa 16 yil bo'pti chiqqaniga. Mana Açıladığım masa kendi ekeyim bu. Hop, bana mattını kursatdik. Bana. Bana. Hazmın narxı sorayımız. Neç bildi yapınız aki? Tur yarım notu beremiz. Savdo buldu mu bu? Yok, bugün yok mu? Birinci bozor, hali savdo bugün yok. Tur yarım notu beremiz. Variantı bom yok mu? Narxı ki? Xo'p bo'ladi. Raqamingizni aytib bersiz bo'ldi. 4,5 ming kami bor. Telefon raqamni aytsiz. O'zingizga aytavering, jiyaningiz bilan telefonlashib bunaqa qilib olaveramiz. 91 673 39 38. 91 kodi bilan, ha? Savoling. 4,5 ming kami bor sizlarga 2004 Damas 1. Damas sonra gelirler için Damaslarını hem sinyumka kılıçı başladık. 2011 yılında işler çıkarken kraskası Kapalıydı. Kapalıydı, oldu da. Koyunca tozı. Motor rastgotu bağmıyor mu? Kılınmayan. Doldu hop. Demek 13 balonla koyulubdu. Aki Musta avaz bağmıyor mu? Musta avaz yok. Oldu kapalıydı, o yüzden onaka değildi. Bana yollayın kuruyorlar. Toşu içe taş. Aka dokument o'zingizdami bu? O'zim nomi. O'z nomingizda. Egasidan ekan, xo'p. Mana. Metan bor. 2011 yurganini aytdim, kraska oldi, kapalini o'zida ekan. Mashina bir ochib ham ko'rsatib qo'yaylik. Holatini. Mashina shunka bo'lgan ekan-da, aka. Shunka bo'lgan, xo'p. Holatlari yaxshi. Xo'p aka, nech bildi yapmiz?
6 ming o'tib beramiz. Savdo bo'ldimi yo'qmi? Hali savdo bo'lmadi. Variant qilib beramizmi yo'qmi? Oxiri baho, aka naqd sanaydigan odamga qancha berib yuboramiz? Telefon qilishaversin, xaridorlar bilan gaplashaveramiz. Bo'ldi, 6 ming kam bor ekan sizlarga Damas. Aka raqamingizni aytib bering, bo'ldi. 562. Nechilik kod? 90li 562-52-26. Raqamni to'g'ri aytdim. Ishlasiga omad, sog' bo'ling, bozorimiz bersin. 2008-yilda ishlab chiqarilgan yana bitta Damas avtomashinamiz. Egalarini o'zlaridan egalari tushmadilar. Xo'p, motorda rasxot yo'q dedilar, bo'lsa ovoz yo'q dedilar. Mana bu unaqani tagida bor ekan. Chiziqlarning tagida bor ekan kraskasi. Xo'p. Demak, baloni yaxshi, yomon emas. Chixol poli qilingan. Mashinamiz qancha yurdi aka? 550. 550 3000. Xo'p, o'zining audio sistemasida turibdi. Musta ovoz bormi aka? Musta yo'q. Ovoz yo'q. Holatlari yaxshi, motor korobka zo'r. 2008 deyishdi. Mana. Damas so'raganlar uchun Damas 2008 egalarini o'zlaridan. Mana yana bir ko'rsatib qo'yamiz, ana metan. Mana. Hozir narxini ham bitta so'rab olamiz. Aka qancha deyapmiz buni? 5200 kelishtiradi. 5200 o'tib beramiz, variant ham qilib beramizmi? Variant ham qilib beramiz. Qancha puli borga? 3000. Puli borga variant. 3500 ga ham beraveramiz. 6 oygacha mi, 1 yilgacha mi? 6. 6 oygacha beraveramiz, varianti bor. Bo'ldi aka. Raqamingizni aytib bersangiz bo'ldi. 93 kodi bilan 734 731 21 22. 21 22. Sog' bo'ling, bozorlar bersin.